Assalamu alaykum hörmətli dostlar. Həminlarni kimi vaxtınızlar xeyirlik bolsun. Sınaq avtomatlaşdırış dərsimizninki yangi qismiga xush gəlibsizlər. Biz aldınғы dərsimizdə Seleniumni qaçlash və addi bir Selenium kodunu yazış arqılıq Google'ni açış və Google'ni açqandan keyin tor körgüzgüçni qanday öçürüşni sözləb etgan edik. Bugünkü dərsimizdə bolsa Seleniumga təxmin işgirləb kirmiz. Bugünkü dərsimizdə Selenium'nınki qanday iqtidarları var, şununğa qarab baqaylik. Biz bu yerdən Object-ninki reference-me driver-ni besib qaraydigan bolsaq, close equals find element, find elements, get class, get current URL qatarlıq bir moncha bu yerdə məsədlər bolgan. Bununki get current URL qarab baqaylik. Qaraydigan bolsaq, bu string qaytardı ekan. Bunu bassak bizge bir string qaytardı. Biz bu stringni bir string'e assign qılayıq. String current URL deb basqandan keyin bu driver current URL degan hozirgi mushu browserninki adresini aladı. Yani driver get current URL tor körgüzgüçünü açıp şu tor körgüzgüçteki adresini yani mavi adresini bizge elip bu adresini current URL degan bir variable'ga assign qıldı. Bunu print qıpaqlı. Get current URL'ni print qıpaqlı. System out println'ni bastık. Basqandan keyin current URL deb besip bunu icra qıpaqlı. İcra qilish uchun mouse'ni o'ng knopkasini besib run as Java application deb bastım. Bassam bizniki torbat ichilyotidi. Google ichildi, o'chdi. Qaraydigan bo'lsak, mana https 3w.google.com degan mushu adresni ichibadi. Demak, current URL bizniki İçilgan tor körgüzgüçteki adresini bizge epirdiken. Bu bir string qaytardı. Stringni biz bir string'e assign qilib şu yerden print qila olamiz. Veya ki mushuni bevosita miyaga yozsaqmi, yana o'xshash bizge natija berdi. Qaraydigan bo'lsak, run as Java application bastım. Torbat ichildi, o'chdi. Mana yana o'xshash bizga natijani berdi. Bu get current URL'ninki alayligi. Undaqda men mani amaldan qoldirib, mani o'chirib, mani besib qilay. Bu get current URL'ninki alayligi. Endi driver dot qaraydigan bo'lsak, yana get page sources deydi. Get page sources. Bu mushu ichilgan torbatdagi barliq manbalarni, yani barliq kodlarni bizga chiqarib berdi. Bu string qaytardi ekan. Buni basdik. Basgandan keyin string sources miyaga page sources deb yozay. Yazib bunu print qilib baqay. System out printni besib mana bastım. Endi buni torbatni ichib baqay. Torbat ichildi, o'chdi. Qaraydigan bo'lsak, mana torbatdagi butun kod manbalarini bizga chiqarib berdi. Mana bu get page sources'ninki işletish o'rni. Undaqda men comment qilib boshqa kodga o'tay. Driver dot qaraydigan bo'lsak, get title deydigan bir narsa bor ekan. Bu string qaytarib ekan. Get title degan nima degan vaqtida get title mushu ichilgan torbatninki cho'qqisidagi ismini bizga chiqarib berdi. Mesela ben Google'ni açay. Google'ni açgandan keyin qaraydigan bo'lsak, bu yerda Google deb bir ism bor.
Google. Muşu title bo'ldi. Buni bu string qaytardi. Buni mu qanday qilamiz? String title qilib bosgandan keyin buni print qilib baqaylik. Title. Yani mouse'un 10 knopkasini besib Java application deb bosimi. Bassam bizga nima berdi? Google deganni chiqarib berdi. Torbat echilyotdi. Echildi, o'chdi. Google mana. Google deganni bizga print qilib berdi. Bu get title ninki ishiltish o'rni. Get title torbatninki ismini eng başdaki miyadagi ismini elish uchun ishiltilgan buyruq. Undaqda boshqalar qarab baqaylik. Driver.get window handle deydi. Window handle. Bu mu string qaytardi. Endi window handle degan nima degan vaqtida har bir mushu tab deymiz, endi miyadagini har bir tab. Mushu tabninki o'ziga xos ID'si bo'ldi, ya'ni kimligi bo'ldi. Mushu kimlikni get window handle orqali olamiz. Bu faqat bir tal tabninki adresini elish uchun ishlatildi. Get window handle. Buningga qarab baqili string window handle deb yozib ma kodni miyaga akelay. Akelgandan keyin biz mushu window handle ni print qilib baqaylik. Bu bizga echilgan torbatdagi shu tabninki ID'sini bizga chiqarib berdi. Qaraydigan bo'lsak mana. Endi bu nega ishiltidi degan vaqtida, masalan, bir qancha tab echildi. Masalan, miyada Google, Amazon, Netflix qatorliq torbatlar echildi. Mushu torbatda tablarni bir-birisiga yo'tkash uchun mushu ID'ni ishiltib, palonchi ID'dagi tabga yo'tkalgan deganni qilish uchun mushu window handle ni ishiltamiz. Endi driver.get window handles deydigan qaraydigan bo'lsak, bu set oladi ekan. Set collection'dagi setni oldi ekan. Bu bizga butun tabninki ID'sini chiqarib berdi. Bu bir tal set oldi. Set string window handles deb oldik. Setni import qilamiz. Bu setni import qilgandan keyin bu bizga butun iç tablarninki adresini qaytarib berdi. Masalan, system qilib window handles deb besib iç baqili. Qaraydigan bo'lsak mana. Hozir bizga bir tal tabni ichib berdi. Bir tal tabninki ID'sini berdi. Bu ID yuqorqi bir tal bilan o'xshash. Agar bu yerda bir qancha xil tab ochiq bo'lgan bo'lsa, bu bizga har xil ID'larni beradi. Bu mushu get window handlesninki ishiltish o'rni. Endi biz boshqa birisi qarab baqaylik. driver. Aslıga tushiraylik. Aslıga tushirsak, qaraydigan bo'lsak, bu yerda navigate deb bor ekan. Navigate'ni bosdik. Bosgandan keyin yana birini bossak, back, forward, notify, refresh, to deydigandek bir moncha ma'sudlar bor ekan. Biz buning ichidan to deganni besib baqaylik. To bu navigate degan nima uchun ishlatadi deganda, ma'lum bir torbatni ichib bo'lgandan keyin bu boshqa bir torbatga yo'tkamoqchi bo'lsa, navigate'ni besib to deganni bosamiz. Bu yerga yangi bir adres ichib baqaylik. https www.facebook.com. Bu Google'ni ichib bo'lgandan keyin bizni Facebook'a yo'llaydi. Bu navigate to'ninki ishiltish o'rni.
qaraydigansak, mana torbat ochildi. Google'ni açıvatıda, Google'ni açıp olgandan keyin bizni Facebook yollaydı. Facebook açıldı ve öçtü. Bu navigate.to'ningki işletish o'rni. Endi qaraydigansak driver.navigate. Bu yerdan back deydi. Back nima uchun ishlatadi degan vaqtida Facebook'ni ochib bo'lgandan keyin keyniga mangdu degan gap keyin bir oldidagi torbatga, ya'ni Google'ga yo'tkaydi. Bu navigate chekit back'ninki ishiltish o'rni ish baqilay. Google açıldı, Facebook açıldı ve Google'ga qayta yanımız. Google yandık ve açtı. Bu navigate to back'ninki ishiltish o'rni. Endi driver.navigate.forward deb birisi var. Bu Google'ni açıdı. Google'nin iş bo'lgandan keyin Facebook'a bardı. Facebook'a bargandan keyin keyniga inib Google'ga bardı. Google bargandan keyin yana forward qilib bir oldidagisi Facebook'a bardı. Bu navigate chekib forwardniki ishiltish o'rni. Torbat açıldı. Google, Facebook ve Google'ga qaytamiz. Google qaytgandan keyin Facebook'a bardik ve açtı. Bu navigate to forwardniki ishiltish o'rni. Endi biz driver.navigate.refresh deganni biz baqili. Bu refresh degan nima ish qildi degan vaqtida bu torbatni yangilaydi. Ya'ni biz torbatni ochgan vaqtida miyadagi reload degan ish yoki miyadagi mani besish va yoki F5 ni besishni qilgan ish miyada refresh orqali qilamiz. Bu refreshninki alayligi. Masalan, mani besib forwardni men to'xtatib qo'yib turib mani ijro qilay. Qaraydigan bo'lsak, Google açıldı, Facebook'dan keyin Google açıldı ve bir qatim yangilandı ve o'chdi. Bu refreshninki alayligi. Biz hozir mush kodlarni ko'rdik. Endi yana qarab baqili. driver.navigate. qaraydigan bo'lsak, bu yerda boshqa nimalar bor degan vaqtida bu yerda biz ko'rgidek boshqa alayda narsami yo'q ekan. Doim qo'llanadigan narsalar shu. Endi biz driver.manage ga kirib baqili. Manage ga kirib qaraydigan bo'lsak, add cookie, delete all cookies, delete cookies name degandek bor. Endi bu cookie degan nima degan vaqtida cookie degan siz torbat kirgan vaqtida torbatga kirgandiki butun sizningki xotiralaringiz qilgan ishlar bir yerda saqlanib qoldi. Bu cookie deb ataladi. Ya'ni qaraylik, inspect kirib, inspectdan biz application kiramiz. Application qaraydigan bo'lsak, storage, ya'ni saqlag'ich deydi. Local storage, session storage, IndexedDB, web SQL, cookie degandek mana narsalar bor. Buningdan cookies kirib qaraydigan bo'lsak, Google kiradigan bo'lsak, Google'da cookie'lar bor. Cookie'ninki ismi, value deydi, qimmati, torbat ismi, pass de annikin vaqti, qanchalik degandek shu xatirlar mishada saqlanib qoladi. Bu cookie'ninki mana to'liq adresi, ya'ni to'liq saqlangan cookie'si. Mushu delete all cookies degani mush torbatga kirgandan keyin xotirlangan narsalarni o'chirdi. Endi delete cookie'dan qilishdan burun biz driver.manage.get cookie deganni biz baqili. Bumi get cookies deganni bosgandan keyin biz mush cookie'ni print qilib baqili. Get cookiesni print qildik. Mana o'chirib o'tay. Google, Facebook,
Google o'chdi. Qaraydigan bo'lsak, mana cookies'i chiqdi. Bu shu get cookie'ninki ishiltish o'rni. Endi cookie'ni o'chirib etmoqchi bo'lsak, delete all cookies'ni besish orqali mush cookie'ni saqlangan xotirani o'chiramiz. Bu delete all cookies'ninki ishiltish o'rni. Endi biz driver.manage kirib qaraydigan bo'lsak, bu yerda window deb bor ekan. Window degani besib, ya'ni ekran. Basqandan keyin qaraydigan bo'lsak, full screen, get position, get size, maximize deydigandek bir muncha iqtidorlar bor ekan. Buningdan maximize'ni bassak, bu nima ish qildi deganda, bizningki shu torbet ochilgandan keyin buni cho'ng holatda akab berdi. Buni besish orqali sinab baqaylik. Run as qilib bu kodimizni mang'uzdik. Google ochildi, Facebook ochildi, Google ochildi, cho'ng bo'ldi, o'chdi. Buni ham qayerda qilamiz deganda boshda qilsak yaxshiroq ko'ra olamiz. Google ochilib bo'lgandan keyin biz shu maximize deganni ham besib, mishadan ko'rib baqaylik. Bu vaqtida unumini taxmin yaxshi ko'ra olamiz. Google, Facebook mana yo'g'on shaklga o'tdi. Bu shu maximize'ninki alayligi. Endi driver.manage.window.fullscreen qilib baqaylik. Mani bunda qilib qo'yib run as qilib mang'uz baqaylik. Mana yo'g'on shaklga o'tdi. Bu biroqlam yo'g'on shaklga akildi ekranni. Bu full screen'ninki ishiltish o'rni. Driver manage qilib qo'ysin. Endi biz driver.manage.window qilib qaraydigan bo'lsak, dimension qaytargan get size, get position deganlar shu ekranninki cho'ng kichikligi, ekranning o'rni degandek narsalarni mishadan qilsak bo'ldi. Bu driver.manage.window'ninki ishiltish o'rni. Endi biz driver.manage. boshqalar qarab baqaylik. Boshqalarga qarasak, bu yerda window bor ekan. Window'dan keyin get cookies bor ekan, delete cookies deydi. Biz asosiyatdan manage'ning ichidagi jiq narsani ko'rib o'tdik. Bugungi o'rgangan narsalarimiz qaraydigan bo'lsak, biz bugun driver.manage.window.maximize deganni o'rgandik. Bu ekranni cho'ng qilib get current URL deganni bosdik. Bu ochilgan torbetning adresini oldi. Get page source degan ochilgan torbetdagi kodni, manba kodini oldi. Get title degan ochilgan torbetninki ismini, ustidagi title'ni oladi. Ya'ni bu yerga Google deganni oladi. Get window handle ochilgan shu torbetning birsidagi tabninki ID'sini oldi. Get window handles butun tablar ochilgan butun tablardagi ID'ni oldi. Navigate to degan boshqa bir torbetga bizni yo'llab berdi. Back degani mush torbetning keyniga yondirdi. Refresh degan yanglaydi. Forward degani bir oldiga, masalan Google ochildi. Facebook'ga bordik. Facebook'dan Google'ga keldik. Back qilib, endi forward qilsak yana Facebook'ga bordik. Refreshni o'rgandik. driver.manage.getCookies'ni besish orqali butun cookie xotiralarini elishni o'rgandik. Delete all cookies'ni besish orqali cookie'ni o'chirishni o'rgandik. Bugungi darsimiz mushakaychi bo'lsin. Keyingi darsimizda texnik ishkirligi holda Selenium'ninki boshqa iqtidorlarini o'rganib chiqamiz. Undaqda keyingi darsimizda ko'rishguncha omon bo'linglar. Allohga omonat.